mana bu sidirgan zaryadka qo'yilgan rezetka. Kamtarona. Ovqatimiz mana. Vokzalni binolari ham yog'ingarchilik ko'p bo'lganidan mog'orlanib ketgan ekan. O'sha mashhur Balxash ko'lidan o'tyapmiz yonidan. 90-yillar hayotiga tushib qolganday bo'ladi. Ha, jilon balq. Mana u jilon balq. Qancha? Forum bo'lyapti subhona. Markaziy Osiyodagi eng yirik masjid deb atalar ekan. Bir vaqt o'zida demak 235 ming odam namoz o'qish mumkin ekan. Ko'ramiz. Vo. Почти всё сальто to'g'ri keldi. Vo, akula. Oh. Vay. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Mana bugun hozir kecha soat 23:30. Hozir Toshkent shahridan, demak, Qozog'istonning Ostona shahriga yo'l olyapmiz. Biz bu gal Chimkentdan uyog'iga poyezd orqali Ostonaga bormoqchimiz. Qaytishimiz samolyotda bo'ladi. Demak, nima deymiz? Yo'limiz bexatar bo'lsin, eson-omon borib kelaylik. Chegaradan o'tdik. Marshrutkadamiz. Chimkentga. Hozir Chimkentga yo'l olamiz. Bir saatlik yo'l. Chimkent vokzali. Temir yo'l vokzali. Bir qism remont ekan. 1.5 soatlik yo'l bo'ldi chegaradan bergacha yetib kelguncha. Vokzal ichkarisi Chimkent vokzali. Vokzalda kutish joyidan ko'ra savdo tochkasi ko'p ekan. Va nihoyat mana Chimkent vokzalidan poyezdimiz ham yetib keldi. Joylashib oldik. Vagonga ham. Poyezddagi bitta noqulaylik bu rezetkalari koridorda ekan. Telefonga zaryad qilish uchun koridorga chiqish kerak. Kupeni o'zi yo'q ekan zaryadchiga. Demak, kupelar 4 kishilik. 4 kishilik kupelar. Mana bu sidirgan zaryadka qo'yilgan rezetka. Mana yana zaryadka. Kupedamiz. Kamtarona. Ovqatimiz mana. Hammaga yoqimli ishlar. Kupemiz 4 kishilik joy. Tepada bizniki. Yo'lda davom etyapmiz. Janubiy Qozog'iston viloyati Chimkentdan 100 km uzoqlashdik. Xullas o'rtoqlar, mana 4 kishilik kupedamiz. Xo'p. Mana pastki tashqarini tomosha qilib mana hozir kichkina bir stansiyaga qo'nishgan. Shu vokzali, shu. 5 minutga tushdik. Qancha bu bo'l? Qancha bo'ladi poyezd? 15 minut turar ekan poyezdimiz. Ungacha mana Qozog'iston shu vokzali. Bu Qozog'iston shu shahri. Mana vokzalni binolari ham yog'ingarchilik ko'p bo'lganidan mog'orlanib ketgan ekan. Germaniyada. O'rtoqlar, mana Balxash ko'li. O'sha mashhur Balxash ko'lidan o'tyapmiz yonidan. Biz rasul ko'rmasak, Balxashdan oldin kiremiz, baramiz.
Balxash ko'lini yonidagi Chig'anoq stansiyasi ekan, Chig'anoq aholi punkti. Demak, bu yerda uylarning orqasida Balxash ko'li. Manzilimiz yozilib qoldi. Nasib bo'lsa ertaga tongda yetib boramiz endi. Chig'anoq stansiyasi, Chig'anoq. Magazin, do'kon. Vot mana uylar. Qiziq tomoni bu yerda stansiyalarda uylar hayot shu 90-yillardagi o'xshas ekan. Farqli tomoni shu. Go'yoki 90-yillar hayotiga tushib qolganday bo'ladi. Stansiyalarda endi hayot ko'rinishi shunaqa ekan, vokzallarda. Hatto shaharlar boshqacha, lekin qani ko'ramiz. Bu At ne? Bal? Jerih. Jerih. Biz jılan balık. Ha, jılan balık. Jılan balık. Balkaştan mı? Tere, buna jerih. Buna jerih. Ha, buna jerih. Buna jerih. Buna jılan balık. Tam beri jılan balık. Haydi bana, jok. Kaçı? 2,5 mı? 2,5. Tak 2,5'dan berip durmuyor tak. Normal bir. O bitta baliq 2,5 ming tanga bo'lsa, bizni o'zbek so'mida tak 65-70 ming atrofida ekan bitta baliq. Qimmat lekin. Balki arzondir. Balxash ko'li. Kech. Kun botdi. Жүріп барады. Ортақтар, Балхаш көліні атрофыдамыз қалайым. Яңа бір станцияға келдік. Сары Шаған станциясы. Бұл жойда да мына şu копчёный балықтарды жүзе сататын жойлар, адамдар көп екен. Қазір магазиндерде де асасын балық сатушылар екен, біз көреміз. Қане, жолда давам етіпбіз. Mana qovurilgan baliqlar Balxash ko'li yaqin bo'lgandan keyin baliqlar ham ko'p. Qancha baliq? Mana shu mundan beri mana 4. Ha, 3000 bir shtuk bir danasi. 3000 tenge. Tak. Bizni o'zbek so'mida где-то 75-80 ming so'm atrofida. Ha, bu qovurilganda. Sudak sazan. Sudak sazan. Qanchadan? 500 tenge. Да. 500 тенге, демак 12-13 мин сом атрофида. Истык пирожки билешамыз. 13. А, рахмет. Так. Доконны ичи хам бар экан, кан исем көрөм. Азис Юлия. О, здравствуйте. У вас тоже рыба, да? Да. Как называется вот эта рыба? Есть сазан, есть сом, есть судак. Они все смешанные, да? Смешанные, да? Что? А как вы разделяете? А судаки почем? По все по 500. А, все по 500, да, у вас? Оп. Кусок, да, по 500? А вот это копченый? Это не мое, Наташа. Почем твоя рыба? А, нет, по 3000 сказали. Если ешь. Снаружи, да? Подавить. А, здравствуйте. Это почем? Это по 2500. По 2500. Это какой это рыба? Это жерик. А. Не, какая рыба? Жерик. Жерик, жерик. Чимкенттен демек 26 саат деярли. Бір суткадан ашу юрып келдік. Астана вокзалы. Форум bo'lyapti shu bahona. Так, кто алы сизлар, домбралар билан кутуп алышты.
Toshkent ipodromiga o'xshagan. Ya'ni ochchoqar shunaqa joyi bor ekan. Mana Astonada doimiy shamol. Shamol bo'lib turadi. Bu qismi cho'l. Dayndal. Atamiz. Oltaymiz. Bo'yinda qasqoq. Qasqoq yerishi bo'yicha bina ona chiqib kelamiz. Ay barakatlar. Dağlar mana Ostonadagi mana bu masjid Markaziy Osiyodagi eng yirik masjid deb atalar ekan. Endi shunday deyishyapti. Bilmadim. Belki shunaqadir. Haqiqatdan ham ko'rinishdan juda ham katta. Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev ideyasi, g'oyasi asosida qurilgan ekan. Xo'p, demak, oyoq kiyim yetib kiriladi. Doimgidek bu yerlarga oyoq kiyimlar yetib qo'yilar ekan. Xo'p. Qizig'i poli tuyoqli poli уже sitilgan. Xonalar juda ham ko'p ekan. Muzey. Har bitta xonada oyoq kiyim yechadigan joylar. Masjid ichida maxsus qanday kiyimda bo'lish kerakligi ko'rsatilgan. Of. Demek chapda bizda nikoh o'qiladigan xonasi. Oyoq, yalang oyoqda hamma. Pol issiq. Masjid ekan bu yer, Qur'on o'qiladigan xona ekan. Demek yana bitta nikoh o'qiladigan xona. Qo'y. Ikkita qilib qo'yibdi. Bu yerda katta namoz o'qiladigan zali. Katta namozxona. Yozib qo'yibdi ana. Ulkan namoz o'quv zali. Big prayer hall. Qaysi? Demek to'g'ridir. Odam adashib ham qoladi. Xonalar ko'pligidan. Xo'p. Namoz o'qish xonasi. Oho. Namoz xonasi zali juda ham katta ekan. Maydonining kattaligini aniq aytish qiyin, lekin juda ham katta. To'g'risi. Mehrob. Odamlar namoz o'qishyapti. Eng muhim odamlarda to'g'ri yo'lda yurish uchun, baxt saodat uchun xizmat qiladigan joy bo'lsa, yaxshilik uchun xizmat qiladigan joy bo'lsin. Ko'p bo'lsin, xursandmiz. Odamlar demak masjid ichida adashib qolsa, mamlaqa maxsus mana kostyum shunda yuribdi, shunga o'xshagan masjid xizmatchilari bor ekan. Ular yo'l-yo'riq ko'rsatib qo'yishadi. Adashib qolsa yordam beradi xullas. Bu ayollarga kiyiladigan ekan maxsus kiyim. Demak masjidni tashqi tomondan hovlisi. Mana bu oynaning orqasida
Taşkı damandan kovalısıyam bu araken. Hop. Tak demek gumbazı 130 metre. Diametre 62 metre. Minareler sonu 4 de. 4 mi ya? Tepelik en yukarısı 130 metre. Zdanyana içige 30 bin adam sığar eken. 35 bin. Hop. Kurulgan yeli. Bastalgan 2000, boshlangan 2019, tugagan 2022, 1 yil bo'pti. Sharoit, rahmat. Tak, o'rtoqlar hozir imomni o'zidan ma'lumot olib oldik. Demak, masjid hududi umumiy 10 gektar ekan. Demak, shundan 7 gektarga yaqini 68 ming kvadrat metr, demak bino qismi. Bir vaqt o'zida tashqari bilan İçkaridagi odamlar oturup namaz okuyman dese bir vaxt özde demek 235 bin adam namaz okuş mümkün eken. Binanı içkarisini özde de bana şu zalı bilen koşken de demek bir vaxt da 35 bin adam namaz okuş imkan etken eken. Bana o katta namaz kanda demek bunu pası padval kısmı demek pası 240'da avtomobil parkovkası uchun moslangan ekan. Yana zamonaviy imkoniyatlar hisobga va 500 kishiga ovqatlanish mumkin bo'lgan oshxona ham bor ekan. Va 10 ta muzxona ham bor ekan. Odamlarda endi turli dafn qilishda ishlatiladigan shu muzxona ham mavjud ekan. Shu qisqacha masjid haqida ma'lumot. Endi sekin borib oyoq kiyimimizni olsak bo'ladi. Expo bo'lgan joy adashmasam 2017-yil bo'lganida Astana Expo. Mana shu Expo territoriyasi edi. Astana shahrining markazlaridan biri. Yana yirik masjid. Hop. Bugün demek 11 oktyabr Ostonada soğuk kunlar başlanıp kaldı. Kastımda yürüyüş soğuk yıkılıyordu. Kalınarak kini yürüyüş gerek. Bana şaharda markazlardan biri. Sırak görüyor ne geçer? Hükümet, senat, barlığı neler, ministerlikler bari bir yerde olmalısın. Şunaqa uzun binodamiz. Bu yerdan shahar to'liq ko'rinadi. Ortaklar odatga ko'ra bu baytirek degan binoga çıkan her bir insan ana shunaqa maxsus qo'l qo'yadigan joyi var. Shu yerga qo'lni qo'yib ko'rishadi, rasmga tushishadi. Shunaqa kim bu qo'li shu joyga panjani deydi, to'g'ri qo'lni panjasini qo'yib ko'rishadi. Kimni qo'li shu yerga tushadi, tushmaydi. Shuni xullas irim-sirim sizdan ko'radi-da. Hozir biz ham qo'yib ko'ramiz. Xo'p. Endi qani, men ham bir qo'yib ko'raychi. Tak, qo'yib ko'ramiz. Vo,
Pastişe saltal doğru geldi. Kimde kolu geldi ben bilmiyorum. Bırakılar prezident kolu dedi. Lakin anlık bilmiyemiz bize. Pastişe doğru geldi. Şu bana kattı. Şahar kolu kattı gidiyor korunadı. Abu Dhabi Plaza degen şunaqa bino. Ketdi endi. To'g'ridagi prezident o'tiradigan bino Oq Orda. Tak. Qan sirt istemayman. Bu pastda demak bu o demak Tashqi ishlar vazirligi. Tak. O'ng tarafida qo'rg'onchilar. Tak. Bu tomonda bu mudofaa vazirligi. Ya'ni demek bu Oq uyda o'ng tomonida mana bino chap tomonidagi sariq binoning orqasida demek bu parlament, senat va majlis joylashgan. Buni atrofi mana uzun narsaga ketgan demek hukumat uyi deyishadi. Aylanasiga bu tomonidan ham demek uzun ketgan bu hukumatni barcha vazirliklari mana shu yerlarda o'tirib ishlashadi. Hammasi bir joyda demek. Hop. Bu sayohat ko'rib ketishga arziydi, tomosha qilishga. Oxirgi yillar ko'ryapti, Toshkent ham chiroyli bo'lib boryapti. Bunda necha? Shunaqa poytaxt shaharlar chiroyli ko'rishga arziydi. Океанариум. О, акула. Ох. Вай. Акула. Акула. Мен Кушербаев Расул Хыдыранұлы 1987 жыл Өзбекстан Республикасының Ташкент облысы Яңгел ауданында дүниеге келген. 2015-2022 жылдар аралығында Өзбекстан парламентінің депутаты болып қызмет атқардым. Қазіргі уақытта Өзбекстан Республикасының экология министрінің кеңесшісі болып қызмет атқарып отырмын. Тәуелсіз Өзбекстан мен бауырлас Қазақстанның тұңғыш президенттері. Орталар, сапарымыз нақтыға жетті. Астана аэропортынан қайтып Ташкентке насып, Шымкент арқылы қайтамыз. Негедір Ташкенттен тоғырдан тоғыры Астанаға келіш самолетті билетлері қымбат екен. Chimkent orqali arzon deyishdi. To'g'risi ancha qancha arzonligini o'zim aniq bilmayman. Endi hisoblab ko'ramiz. Xullas shuning uchun bizga ham shu qulay yo'l shu ekan. Chimkent orqali Toshkentga borish. Demak, Chimkentdan u yoqiga avtomobilda ketamiz. Shu o'rtoqlar omonlikda ko'rishaylik. Rahmat.